Nexia 1 so'raysizlar. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Bag'dod avtosavdoni birinchi filialindagi Nexia 1 avtomobillarini reklama qilib beraman. Aziz yurtdoshlar, videoni o'tirmang. Xudo xohlasa, zo'r narxdagi Nexia 1lar. Shu yerda 4 tana Nexia 1imiz bor. Qaranglar, bu Nexia 1imiz Donus 1.5 bo'ladi. 2008 yil, 150 ming yurgan, краска si zanglar ishlangan, metani bor. Narxini keladigan bo'lsak, 54 million, kelishib beriladi. Bergisasi 2005, трамблёр полик, чехол полик bor. Yurgan noma'lum, краска si yuz qilingan, metan bor. 4 ta yumshoq, buni toza qo'ygan. 24 million so'm narxi. Bu yon tarafisi 2006, 213 ming yurgan, краска si ost yuz qilingan, metan gazi bor. 37 million so'm. Трамблёр полик, 4 ta yumshoq buni bor. Трамблёр 2007, yurgani noma'lum, краска zanglar ishlangan, metani bor. Narxi 37 million so'm. Naqd pula, kreditga, barterga xarid qilishlaringiz mumkin, xudo xohlasa. Kelsangizlar, avtomobillarimiz ko'p. Sizlarda ham, aziz yurtdoshlar, shunday sotiladigan mashina bo'lsa, bemalol olib kelinglar. Kelishsak, naqd olamiz, bo'lmasa sotib beramiz, do'stlar. Kelaverasizlar, rahmat.